Barchaga assalomu alaykum azizlar. Bilasizmi, ushbu konkursimiz har taraflama zo'rda. Nimaga ishtirok etishingiz kerak, bilasizmi azizlar? Birinchidan siz romantik odamsiz. Chunki romantik odam kitob o'qishni yaxshi ko'radi, musiqa tinglashni yaxshi ko'radi. Sevgan insonı bilan musiqa tinglab yoki kitob o'qib, mana shunaqa yomg'irli havolarda anza qilib aylanishni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun shu konkurs aynan romantik odamlar uchun ham qilingandi. Azizlar, bizdan yangi Onyx yutib olib, atigi 6000 so'mga kitob yoki musiqa xarid qilib, ishtirok etib, g'olib bo'lib, mana shunaqa yomg'irli havolarda mazza qilib aylanib yurishga nima yetsin. Yonimda hozir juda ham chiroyli qiz o'tiribdi. Juda ham kitob o'qishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun azizlar, yomg'irli havoda aylanish baribir boshqacha. Barchaga omad tilab qolamiz. Ishtirok etinglar. Va albatta g'olib bo'linglar. Yangi Onyx barchangizga nasib qilsin. Omad, ko'rishguncha.